Bobojon o'z kanali. Yaxshimisizlar, sog'misizlar, charchamayapsizlarmi? Tashvishlar bilan biza video yuboruvdik. YouTube'ga chiqasizmi deb javob yozdingiz. Ha, chiqamiz dedik, o'qimadingiz. YouTube'ga chiqamiz, chaqirsangiz boramiz. Mana o'g'lim Ravshan, sog'lom bola. Gapir, man Ravshanman. Ha, Ravshan. Gapir. Yaxshi, rahmat. Ha, shu Baland. Uylanmoqchi balam, o'ziga munosib juftlik chiqsa, sog'lom balam, faqat ozgina nimasi borda, shu sudragisi bor, epilepsiya yengili, uncha ham jahli chiqmaydi, jahli emas, muloyim bola. Shu baxti ochilmayapti. Agar iloji bo'lsa bizani chaqirsanglar, YouTube'ga qo'ysanglar, baxti ochilsa, o'zi ham munosib juftlik halol chiqsa, to'y qilib olib kelardik. Bobojon o'z kanali, sog' bo'linglar, charchamanglar. Bizani videomizni eshiting, javob yozing yo telefonlashamizmi bilmayman, man hali uncha tushunmayman. Javobingizni kutib qolamiz. Sog' omon bo'ling. Azizlar, agar siz Rossiya Federatsiyasida bo'lsangiz, Play Market yoki App Store'dan TezPay ilovamizni yuklab olib, yaqinlaringizni Uzkartiga, Humo kartasiga, gaz, suv, svetlarga, telefonlariga, internet provayderlarga eng zo'r kursda pul yuborishingiz mumkin. Play Market yoki App Store'ga kirib yuklab oling va yaqinlaringizni TezPay bilan birgalikda quvontiring.